Assalamu alaikum aziz qarindoshlar. Anliq hayot kanaliga hoş geldinglar. Bugun 6-cı ders tafakkur bilan andishlik ko'p o'ylashning farqi nima? Bugun bir nihoyatda oddiy ko'rinadigan, ammo hayotimizga nihoyat cho'ng ta'sir ko'rsatadigan bir masala haqida paranglashimiz. Ya'ni ko'p o'ylash bilan tafakkur qilishning farqi nima? Siz balkim bir ishni ko'p o'ylab bakkan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni bir masala kallangizga kirib olib, ondan yana shu masala, ondan yana o'xshash shu masala. Oxirida siz o'zingizga men bu masala ustida cho'nqur o'ylanyapman deb o'ylab qolgan bo'lishingiz mumkin. Ammo bu yerda bir savol bor. Ya'ni siz rostilla masalani tushunishga qarab mengayotamsiz yoki faqat birli qo'rqinishning ichida aylanayotamsiz? Bu ikkisi bir-biriga o'xshagandek ko'rindi, lekin amaliyotda farqi nihoyat cho'ng. Malik Badrning tafakkur haqidagi qarashlarini tushunishga tirishganda biz bir muhim narsani bayqaymiz. Ya'ni ko'p o'ylashning hammasi tafakkur emas. Qanamsi buni birlikda tafsili ko'rib baqaylik. Aldı bilan turmushimizning bir kichik misolni ko'rib o'taylik. Ya'ni bir odam kechda uxlash uchun karavotga chiqdi, ondan uxlayolmadi. Kallasida bir savol aylanayotdi. Ya'ni agar ata ishim yomon bo'lib qolsa-chi? Birozdan keyin yana bir fikr keldi. Agar men xato qaror chiqargan bo'lsam-chi? Undan keyin yana bir fikr keldi. Agar bu ish texmo yomonlashib ketsa-chi? O 1 soat o'yladi, 2 soat o'yladi, oxirida o'ziga men bu masala haqida cho'nqur o'ylanayapman dedi. Lekin bu yerda bir savol bor. O rostilla biror javobga yaqinlashdimi? Yoki faqat birli qo'rqinishni qayta o'yladimi? Mana bu yerda tafakkur bilan andishlik ko'p o'ylashning farqi boshlanadi. Biz doim men bu ishni bek ko'p o'yladim deymiz. Ammo biror narsani ko'p o'ylaganligimiz uni to'g'ri o'ylaganligimizni bildirmaydi. Ba'zi o'ylashlar bizga yordam beradi. Ya'ni bu yordam beradigan o'ylashlar masalani texmo bizga yaxshi tushunishimizga yordam beradi. Buningdan biror savoq ola olishimiz mumkin. Uningdan qaror chiqarishimiz mumkin. Undan boshqa keyingi qadamni belgilay olishimiz mumkin. Buni biz tafakkurga yaqinlashdik deb qaraymiz. Lekin yana bir xil o'ylash bo'lsa, bu xil o'ylash bizni texim qo'rqitadi. Bir ishni qayta ko'z oldimizga keltiramiz, ammo hech qanday yangi natija bermaydi. Biz o'ylaymiz, yana o'ylaymiz, lekin bir qadamni olg'a bosolmaymiz. Mana buni andishlik ko'p o'ylash deymiz. Shunga bu yerda bir oddiy qoida bor. Ya'ni tafakkur bizni olg'a ilgarilatadi, andishlik ko'p o'ylash bo'lsa, bizni bir o'rnimizda cho'giltib tashlaydi. Ondaqda tafakkur bizdan qanday savol so'raydi? Biz tafakkur qilganda bizning savollarimizmi boshqacha bo'ladi? Masalan, bu ishdan men nimani o'rganalayman? Ondan boshqa mening qo'limdan keladigan qismi qaysi? Ondan boshqa yana hozir nima qila olayman? Ondan boshqa bu voqeaning cho'ngroq ma'nosi nima degandek. Bu savollarning hammasi bizni biror yerga boshlaydi. Ammo andishlik o'ylash boshlanganda savollarmi boshqacha bo'ladi. Ya'ni agar buzilib ketsa-chi, agar
o meni rad qilsa-chu, agar men mag'lub bo'lsam-chu, agar degandek. Bu yerda diqqat qilsak, bu savollarning cheki yo'q. Birining orqasidan yana biri keladi, to'xtab qolmaydi. Tafakkur bo'lsa bizni hozirgi vaqtga qaytaradi, endishi bo'lsa bizni texi yuz bermagan kelgisiga so'rab kirdi. Ondaqda yana bir misol elib ko'rib boqaylik. Masalan, bir ota balasining odatdagidan kech qolganligini his qildida o'g'liga telefon oldi, lekin javob yo'q. Ya'ni telefonga javob yo'q. Bu chaqda endişe qilishga boshladi. Bu endişening yuz berishi tabiiy, normal. Chunki o balasidan ensirdi. Ammo kallasi darhol hikoya yasashga boshlagan bo'lsa-chu. Ya'ni bu yerda kallasi balkim balanga bir hodisa bo'lib qolgandimi, balkim doktorxonaga kirib qolgandimi, balkim bir yomon ish yuz berib qolgandimi degandek hikoyalarni yasashga boshladi. Biz qarab boqaylik, bularning hech qaysini o bilmaydi. Faqat uning kallasi hikoya tuzib chiqdi. Uning biladigani faqat balam texi telefonga javob qaytarmadi degandan iborat. Qolganlarning hammasi uning kallasi paydo bo'lgan farazlardir. Mana bu yerda tafakkur uningga to'xtab mundaq deyishga yordam berdi. Ya'ni men hozir nimani bilaman? Nimani faqat tasavvur qilyapman. Hozir qila oladigan amaliy ishim nima? Balkim yana bir qatim telefon qilib baqsam bo'ldiganda, yo balkim bir do'stiga yoki uning tanishiga telefon qilishim kerakdi, yoki sabr qilib kutishim kerakdi degandek. Ya'ni o endişning ichida aylanib yurmay, endishini harakatga aylantirdi. Undaqda bu yerda endishi bilan qo'rqinishning farqi bormi? Albatta endishdan qo'rqinishning farqi bor. Masalan, biz yo'ldan o'tib ketayotgan vaqtida tuyuqsiz oldimizdan bir mashina chiqib qolgan bo'lsa, badanimiz darhol inkas qaytarib, biz bu yerda qo'rqinishni his qilishimiz mumkin. Ya'ni o bizni xatardan qo'g'daydi. Ammo endishi bo'lsa, ko'pincha kelgusidagi bir mumkinchilik bilan munosabatlik bo'lishi mumkin. Ya'ni agar erta yana shundoq bo'lib qolsa-chu, agar keyin bu ish yana yuz bersa-chu degandek savollar. Shunga ba'zida biz bir qiyinchilikni ikki qatim yashashimiz mumkin. Biri u haqiqiy yuz bergan vaqtda, yana biri u texi yuz bermagan turib, kallimizda qayta necha qatim yashaganda. Bunun ichidagi ikkinchisi bizni bekrak charishtirdi. Undaqda nemishqa bizning mingimiz eng yomon ssenariyalarni yasashi mumkin? Bu yerda muhim bir narsani tushunishimiz kerak. İnsan mingisi xatarga sezgur. Bu bizning hayot qilishimiz uchun intayin muhim. Xatarni oldin ko'rib bizni qo'g'daydi. Ammo ba'zida bu sistema bek kuchli ishlab ketsa, aniq bo'lmagan bir ishni mo xatardek ko'rishimiz mumkin. Masalan, bir odam sizga javob qaytarmagan bo'lsa, siz darhol u mendan ranjib qolganmidi deb o'ylashingiz mumkin. Yana masalan, bir xizmatga iltimos qilib qabul qilinmagan bo'lsangiz, balkim siz men hech ishga yaramayman deb o'ylashingiz mumkin. Undan boshqa bir qatim xatolik sodir qilgan bo'lib, siz balkim men doim shundoq xatolik sodir qilaman deb o'ylashingiz mumkin. Ammo tafakkur bu yerda bizga bir savol qo'yadi. Bu haqiqiy paketmi yoki men bu paketdan yasagan hikoyami? Bu savolning o'zila nurg'un endishini azayta oladi.
Endişinin en küçük cümlelerden biri şu ki, u bolsa eğer şundaq bolup qalsadan ibaret. Bu savolning en qiyin yeri onun cheki yo'q. Yani eğer xizmatimdan ayrılıp qalsam, eğer pulum tugab ketsa, eğer uyimdan ayrılıp qalsamchi, ondan yana boshqa bir yomon ssenariy. Tegi yo'q, oxiri yo'q. Menga bir yomon natijadan yana bir yomon natijaga sakraydi. Tafakkur bo'lsa, savolni o'zgartirdi. Ya'ni agar shundoq bo'lsa, men nima qila olayman deb so'raydi. Bu kichikgina o'zgarishning ta'siri intayin cho'ng bo'ladi. Biri qo'rqinchni kuchaytirib yutadi, yana bir bo'lsa bizga iqtidor va mas'uliyat tuyg'usi beradi. Ondaqda endişinin yana bir cho'ng manbasi qaysi? Bu yerda endişinin yana bir cho'ng manbasi bor, u bo'lsa, biz hammani kontrol qilishga tirishish. Ya'ni biz hammani kontrol qila oladiganidek tirishish. Ya'ni biz hamma narsani kontrol qila olmaymiz. Masalan, boshqalarning biz haqidagi fikrini kontrol qila olmaymiz, kelgusini kontrol qila olmaymiz, havo rayini kontrol qila olmaymiz, bozorni kontrol qila olmaymiz, balalarimizning qarorlarini kontrol qila olmaymiz, boshqalarning bizga qanday muomala qilishini kontrol qila olmaymiz. Lekin bizning qo'limizda bir narsa bor. Ya'ni bizning o'zimizning javobini kontrol qila olamiz. Sözümüzü kontrol qila olamiz. Hareketimizni kontrol qila olamiz. Niyetimizni, tayyorligimizni, tutgan pozitsiyasimizni kontrol qila olamiz. Shunga tafakkur bizga bir muhim savolni o'rgatadi. Ya'ni mening mas'uliyatim qayerda boshlanadi, qayerda oxirlashadi dan iborat. Bu savolni to'g'ri javoblantirganda ondan ichki besimimiz aziydi. Undaqda biz bu yerda intayin bir muhim savol paydo bo'ladi, ya'ni tavakkul degan nima? Bu yerda islomiy qarashdagi nihoyatda muhim bir hukmga kiramiz. Ya'ni tavakkul deganimiz, biz ba'zida tavakkulni hech ish qilmay hammani Allohga topshirish deb tushunib qolamiz. Ammo bu tushuncha to'g'ri emas. Tavakkul deganimiz qo'limizdan keladigan ishni qilish, ondan natijani to'liq kontrol qilish orzusidan voz kechib Allohga topshirish. Masalan, bir oldimizda imtihon bo'lsa, biz imtihonga tayyorlik qilamiz, takror qilamiz, mashq qilamiz, imtihon maydoniga vaqtida boramiz. Lekin biz hamda men cho'qim mukammal natija olishim kerak deb o'ylamasligimiz kerak. Agar biz bunday o'ylagan vaqtimizda biz natijani kontrol qilishga uringan bo'lamiz. Bu yerda men qo'limdan kelganini qildim, hamda natijasini Allohga topshirdim degan vaqtimizda ya'ni ichki tamponliq paydo bo'ladi. Ondaqda tafakkur bilan tavakkulninki bog'lanish qanday bo'ladi? Tafakkur bizga voqeani to'g'ri ko'rishga yordam beradi. Tavakkul bo'lsa, natijaga qul bo'lib qolmaslikqa yordam beradi. Tafakkur men nima qilishim kerak deb so'raydi. Tavakkul men qila olmaydigan qismini qanday qo'yib bera olaman deb so'raydi. Bu ikkisi birlashganda biz ikki xatardan saqlanamiz. Ya'ni birinchi xatar passivlikdan. Ya'ni hech ish qilmay Alloh topshirib berishdan saqlanamiz. Yana bir xatar hammani o'zimiz kontrol qilishga urinishdan saqlanamiz. Ya'ni tavakkul bizga harakat qil, ammo natijaga qul bo'lma degan bir tamponliqni o'rgatadi.
Ondaqda bir xatolikni qayta o'ylash qandaq bo'ladi? Masalan, bir odam bir yig'inda xato gapni birini qilib qo'ydi deyli. Yig'in oxirlashdi, tugidi. Boshqalar balkim bu gapni allaqachon unutib ketgan bo'lishi mumkin. Lekin u kishi kechki karavotga chiqib yotganda yana shuni o'ylaydi. Men nimish shundaq deb qo'ydim. Ular meni ahmoq deb o'ylab qolgandimi? Men undaq demaslik kerak edi, demaslikim kerak edi degandek. Ondan yana bir qatim shu ko'rinish, undan keyin yana davomli o'xshash, yana shu ko'rinish, yana shu ko'rinish degandek qayta o'ylaydi. Undaqda bu tafakkurmi? Yo'q. Bu tafakkur emas. Foydali tafakkur bo'lsa, men xato so'zlab qo'ydim. Keyingi qatim aldirmayman. Agar zarur bo'lsa, uni tushuntirib qo'yman deyishdan iborat. Bu yerda biz buningdan savoq oldik, keyingi qadamni bekitdik. Tugidi. Uningdan keyin davomli o'ylashning o'zini jazolashdan iborat. Ondaqda o'tmishni o'ylash bilan o'tmishda yashashni qanday farqlantiramiz? Ya'ni o'tmishni o'ylashning o'zi yomon ish emas. Aksicha o'tmish bizga nurg'un savoqlarni berdi. Bu yerda muhim bir savol keladi. Ya'ni biz o'tmishdan savoq olyapmizmi yoki o'tmishning ichida yashayapmizmi? Tafakkur bu ish menga nima o'rgatdi deb so'raydi. Ammo o'tmishda yashab qolgan odamda nimishqa bu ish menga yuz berdi? Nimishqa undaq qilmadim? Agar shu vaqtda boshqacha qilgan bo'lsam-chi degandek qayta o'xshash nuqtaning ichida, savollarning ichida yashaydi. Biz o'tmishni o'zgartirmaymiz. Lekin o'tmishdan olgan savoqni bugun ishlataymiz. Mana bu tafakkurdir. Undaqda men shundaq his qildim bilan bu haqiqat deganlik o'xshashmi? Bu bugungi darsimizning eng muhim nuqtalaridan biri. Masalan, men mag'lub bo'lgandek his qildim deb his qilgan bo'lsak, uning keyindan men bu hissiyotimiz orqali men mag'lub bo'lguchi odam deb qaror chiqarsak, bu yerdagi hissiyot o chog'da haqiqatga aylanib qolgan bo'ladi. Undan boshqa menda bir qo'rqish hissiyoti yuz bergan bo'lsa, ya'ni men hozir qo'rqyapman dedingiz, bu bizning hissiyotimiz. Endi bu hissiyotimizni biz haqiqat deb o'ylab olganda, men qo'rqyapman, shunga cho'qim bir xato bor deb yakun chiqarishimiz mumkin. Bu o chog'da chiqargan yakunimiz, hissiyotga tayanib chiqargan yakunimiz bu yerda to'g'ri bo'lmaydi. Tafakkur hissiyotni rad qilmaydi. Ya'ni u men bu hissiyotni his qilyapman, endi paketga qarab boqayli deydi. Ya'ni bu yerda bu intayin muhim. Chunki biz hissiyotimizni hurmatlash bilan hissiyotimizni haqiqatning o'rniga qo'yish o'xshash narsa emasligini ko'rishimiz kerak. İslomiy hayotda zikrning, duoning, Qur'onning va tafakkurning qalbga ko'rsatilgan ta'siri nihoyat cho'ng. Ammo bu yerda bir narsaga diqqat qilishimiz kerakki, ma'naviy mashqni, ya'ni men bir oyat o'qidim, shunga endi hech qanday andish his qilmasligim kerak degan bir xil formulaga aylantirib olmasligimiz kerak. İnsan bo'lganligimiz uchun ba'zi andishlar normal. Ba'zi vaqtda ko'nglimiz yerim bo'ladi, ba'zi vaqtda kelgusidan ansiraymiz. Ammo andisha uzun davomlashib,
uyqumizga, xizmatimizga, oilamizga yoki kundalik hayotimizga og'ir ta'sir kelayotgan bo'lsa, kasbiy yordamga erishishimiz muhim. Bu iymon bilan davolashni bir-biriga qarshi qo'yish deganlik emas. Aksincha, ma'naviy kuch bilan kasbiy yordam bir-birini to'liqlay oladi. Undaqda biz bugungi darsimizdan bir mashq o'rlashtirib boqaylik. Ya'ni hamda biz bugun sizni eng ko'p endişeге selayotgan bir ishni tanlang. Qog'ozni elib, uni 3 qismga bo'ling. Birinchi qismga paket deb yozing. Ya'ni men zodi nimani bilaman, mush ish to'g'risida nimani bilaman. Bu to'g'risida aniq bo'lgan narsani yozing. Masalan, u menga texe javob bermadi degandek. Ikkinchisi, bu ish to'g'risida mening tuzib chiqqan hikoyam deb yozing. Ya'ni men bu paketga qandaq ma'no beryapman. Masalan, mushu orqali u meni yoqtirmaydi ekan degan hikoya tuzib chiqdimmi yoki u mendan ochiqlab qopti dedimmi yoki bu ish butunlay buzildi dedimmi? Bu yerdagi bular paket emas, balki sizning yakuningiz bo'lishi mumkin. Uchinchisi, bugungi harakat. Ya'ni hozir men nima qila olayman? Ya'ni qayta fikr yozishmi, sabr qilib kutishmi, tayyorlik qilishmi, duo qilishmi, biror odam bilan maslahatlashishmi degandek. Mana bu yerda tafakkurning haqiqiy maqsadi ko'rinadi. Kallamizdagi tugunni bir kichik amaliy qadamga aylantira olamiz. Ondan boshqa biz yana bir oddiy mashqni ishlab ko'rsak bo'ladi. Agar bir fikr kun bo'yi kallamizga qayta kelib olgan bo'lsa, uning bilan kun bo'yi elishib yurmang. O'zingizga masalan kunda 15 minutlik bir endish vaqti belgilab qo'ying. Shu vaqt kelganda endishingizni yezing. Paketni tekshiring. Nima qila oladiganligingizni belgilang. Bir kun ichida kun bo'yi shu fikr yana kelsa, o'zingizga buni unutib ketmayman, balki belgilangan vaqtda bu haqda o'ylanaman deb ayting. Buning maqsadi endishni bostirib yetish emas, balki endishning butun bir kuningizni boshqarishiga yo'l qo'ymaslikdan iborat. Bundan boshqa oilada biz buni qanday ishlatamiz deganda, buni faqat o'zimiz uchun emas, oilamizdagilar bilanmi ishlatalaymiz. Masalan, ayolingiz, yo'ldoshingiz yoki bolalaringiz bilan men bu ishdan bek ensirayotiman degan vaqtida uningga darhol voy ensirma, yetisholmaydi deb javob berganning o'rniga seni eng ko'p endish qildirayotgan narsa nima deb so'rab beqing. Agar biz uningga voy yetisholmaydi deb javob bersak, biz u kishining hissiyotini kichikiltib qo'ygan bo'lishimiz mumkin. Endi biz seni eng ko'p endişelayotgan narsa nima deb so'rasak, ondan bu ishningki qaysi qismini biz kontrol qila olamiz deb so'rasak, o chaqda biz bu odamga darhol nasihat qilishning o'rniga uning endişiga quloq sola olamiz, ondan masalalarni ayirib bera olamiz, ondan bir kichik qadam elib uning keyinda nima ish qilish kerakligiga qadam ola olishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda anglash, ayirish, bir kichik qadam elish qatorliqlarga iborat. Ba'zida bu xil usul eng yaxshi yordam bera olishi mumkin. Endi tafakkurninki eng oddiy bir o'lchami bor.
Kelar qatim biz bir masala ustida uzun o'ylangan vaqtimizda o'zingizdan mundaq so'rab beqing. Men o'ylagan siri masala aniq bo'layotamdi yoki bu masalalardan biri savoq chiqaryapamdim yoki biri qadam belgilayapamdim degandek. Agar shundoq bo'lsa, siz foydali tafakkurga yaqinlashgan bo'lishingiz mumkin. Undaq bo'lmay, agar 20 minut, 30 minut, hatto 1 soat o'ylagandan keyin texmi qo'rqib ketsangiz, texmi gangrab qolsangiz, ya'ni shu birla savolga qaytasiz. Undaqda o'zingizdan so'rab beqing. Men rostli tafakkur qilyapamdim yoki andishning ichida o'ylanyapamdim. Bu savolning o'zi nihoyatmi kuchli. Undaqda bugungi darsni xulosalab o'taylik. Bugungi darsimizning xulosasi ko'p o'ylash hamisha cho'nqur o'ylash emas. Ba'zida biz bir masalani ko'p qatim o'ylaymiz, ammo hech qanday yangi natija chiqarmaymiz. Ba'zida bo'lsa bir masalani bir qatimda o'ylab, uningdan nihoyat cho'ng savoq ola olamiz. Tafakkur bizni faktga, ma'noga, mas'uliyatga, harakatga ilib boradi. Andishlik ko'p o'ylash bo'lsa bizni agar degandek cheksiz tugumas yo'lning ichida aylantirib qo'ydi. Shunga kelar qatim kallangiz bir ishni qayta o'ylashga boshlaganda o'zingizdan ikki savol so'rab beqing. Ya'ni men hozir bir narsani tushunyapmanmi yoki qo'rqinishni qayta mesh qilyapmanmi? Ondan buning qaysi qismi mening qo'limda? Qo'lingizdagini qiling, mas'uliyatingizni ado qiling. Ammo qo'lingizda bo'lmagan natijani butunlay kontrol qilishga urinmang. Mana bu yerda tafakkur bilan tavakkul uchrashadi. Shunga bugungi darsni mundaq bir jumla so'z bilan yig'inchoqlay olamiz. Ya'ni tafakkur bizni masalaning ichida aylanib yurishga emas, masalaga qarab to'g'ri qadamni besishga boshlaydi. Qadrli do'stlar, agar bu dars sizga foydali bo'lgan bo'lsa, angliq hayot qandalimizga agishing. Keyingi darsimizni birga davomlashtiramiz. Bizningki kelarki darsimizda texnimmo cho'nqur bir masala ustida to'xtalamiz. Ya'ni u bo'lsa-mu azob bilan azoblanishninki farqi nima? Hayotda azobdan butunlay qochib qutulg'ili bo'lamdi. Agar azobni har doim yo'qotib bo'lolmasak, uning bilan birga yashashni o'rganaylik. Bir voqeaninki o'zi bilan bizning shu voqea haqida kallamizda qayta yasagan ichki azobimizning farqi nima? Nemishqa ba'zi kishilar qiyinchilikdan keyinmi ichki kuchni topa oladi? Ya'ni ba'zi kishilar nemishqa shu azobning ichida uzun vaqt to'xtab qoladi. Undaqda darsimiz qiziqsangiz, kelarki soatda ko'rishguncha omon bo'linglar. Xo'sh, Allohga emanet.